O'zbekiston yuboruvchi davlatlar qatoriga kiradi. Ya'ni bizdan tashqariga ish oqtarib ketayotgan oqim ko'proq. Albatta, O'zbekistonda ayol bo'lish oson emas deb o'ylayman. Bu savolni menga hech kim bermaganida, ayollarni kuchli bo'lishini xohlaymiz, lekin bir vaqtning o'zida itoatkor bo'lishini xohlaymiz. O'qimishli bo'lishini xohlaymiz, lekin bir vaqtning o'zida kerak bo'lsa hamma yoqda tashlab uyda o'tirishni xohlaymiz. AQShda aholini ro'yxatga olish byurosiga ko'ra, 2019 yilda mamlakatda 13 million bizneslarga ayollar rahbarlik qilgan. Bu esa jami bizneslarning 42% tashkil etadi. O'zbekistondachi, bu borada vaziyat qanday? Umuman, ayollarning siyosatda, biznesda o'rni qanchalik? Shu kabi savollar bilan ayollar huquqlariga doir xalqaro loyihalarda ishlagan o'zbekistonlik mutaxassisga yuzlandik. Asli farg'onalik Mohira Qurbonova AQShda PhD, ya'ni fan doktori darajasini olgan. Hozirda esa Shvetsariyada yashaydi. Xalqaro ish beruvchilar tashkilotining loyihasida ishlaydi. Suhbatdoshimiz Jenevadan savollarimizga javob beradi. Agar taqqoslaydigan bo'lsak, ko'rsatkichlarimiz aslida yomon emas. Faqatgina siyosiy darajadagi eng yuqori shalondagi rahbariyat ulushini olganimizda albatta ayollar soni 2%ga yetmaydi. Lekin bugungi kunda faqatgina biznes sektorini, xususiy korxonalar sektorini nazarda tutsak, ayollar ulushi 38-40% tashkil qiladi. Bu albatta umumiy olib qaraganda. Lekin mana shu sektordagi rahbariyatda yetakchilik qilayotgan ayollar soni 12%ga yetmaydi. Nima uchun aynan 38-40% ishtirokimiz bo'lsa ham faqatgina 3dan 1 qismigina rahbariyat lavozimiga erisha olgan. Bu ko'rsatkichlar albatta Jahon banki tomonidan 2017 yilda olib borilgan tadqiqotlar natijasida edi. Oxirgi 4 yil ichida yanada o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin umumiy olib qaraganda ayollar odatda erkaklarga qaraganda ish dunyosida ham birosaga ham yon berishga ko'proq moyil. Shuning uchun ham bizda hukmron iyerarxik model elementlari bor. Bunga asosida tushunchalarimiz shakllangan. Bu albatta martaba hamda bosh martabani oshishi hamda boshqaruv funksiyalarida qiyinchiliklarga olib kelishi mumkin. Lekin umumiy olib qaraganda dunyoda ayol bizneslarini sog'lom o'sishi uchun 5 ta tamoyil, ya'ni ko'rsatkichlar asosida baholashadi. Bu tadbirkorlik muhiti qanchalik yaxshi rivojlangan, nafaqat ayollar uchun, balki erkaklar uchun ham, hamda tadbirkorlar uchun resurslarning mavjudligi hamda ularga bo'lgan do'stlik, yetakchilikka sharoit yaratish, ya'ni ularni kerak bo'lsa istiqbollarini oshirish, potensiallarini oshirish, huquqlarini aniqlab, aniq belgilab berish, undan tashqari ayollar tadbirkorligini rivojlantirish uchun yo'nalishlar tashkil qilish hamda ayollarga tegishli bizneslar uchun yuqori o'sish potensialini yaratish. Bu borada eng yuqori pog'onada ko'proq Yevropa davlatlari bor. Masalan, Shvetsiya, Fransiya, Germaniya, yaqinda Yangi Zelandiya ham qo'shilgan, Buyuk Britaniya hamda AQSh va Kanadalar yaxshi o'rnak bo'la oladi. AQShda 2018 yilda bizneslar tashkil etishga kiritilgan barcha investitsiyalarning 13%igina ayollar rahbarligidagi bizneslarga berilgan. O'zbekistonda ham bu boradagi vaziyatni quvonarli deb bo'lmaydi. Tadbirkorlik faoliyatida gender notenglikni kamaytirish uchun nima qilish kerak sizningcha? Gender tenglik nisbatan mavjud bo'lgan davlatlarda ayollarning biznes startaplarini, umuman tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash uchun qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Gender notengligi barcha davlatlarda mavjud. Albatta, darajasi har xil. Xoh Afg'oniston, xoh Germaniyani oling. Hanuzgacha juda dolzarb mavzulardan, lekin albatta sohasiga qarab turli darajada
Agar biznes sohasida moliyalashtirishga e'tibor beradigan bo'lsak, bu global miqyosda juda ko'p ayollar boshqargan bizneslar ko'pincha kichik o'rta tadbirkorlikka kiradi. Shu yana shu albatta bir mezonlardan bo'lsa kerak, nima uchun banklar ko'pincha ayollar boshqargan bizneslarga kamroq moliyalashtirishlarini sababi. Lekin eng katta sabablardan biri deb o'ylaganim bu ishonch bo'lsa kerak, chunki juda ko'p ayol yetakchilar, xoh biznesda, xoh tashqari boshqa sohada bo'lsa, erkak hamkasblariga qaraganda o'zlarini yetakchilik qobiliyatlariga pastroq qarashadi. Bu albatta oilaviy muhit, ish muhitidagi erkaklarga moslashtirilgan sharoitlardan kelib chiqadi. Yana bir tarafi bu tarmoqlardan to'g'ri foydalanish, networking deymiz. Ya'ni siz qaysi sohada bo'lmang, ayniqsa biznes sohasida tarmoqlardan to'g'ri foydalanish, doimiy ravishda raqobatbardosh bo'lish uchun, o'sish uchun to'g'ri qarorlar qilish uchun albatta bozorda yaxshi bilishingiz kerak. Buning uchun esa tarmoq bilan uzviy bog'langan holda turishingiz kerak. Moliyalashtirishda ham texnologiyalarda o'rni juda katta, ya'ni siz bugungi shiddat bilan rivojlanib borayotgan biznes sohasida texnologiyaning o'rni juda katta. Shunday davlatlar borki, biznes sohasida yetakchilik qilayotgan ayollar, ya'ni kichik biznesdagi ayollarda o'zlarini bank shotlari yo'q. Lekin umuman olib qaraganda tadbirkor bo'lish uchun nima kerak? Albatta, birinchi o'rinda qat'iyatli bo'lishingiz kerak, intizom kerak, moliyadan tashqari odamlar bilan ishlay olishingiz kerak, yaxshi ishlay olishingiz kerak, o'zingizga ishonchli bo'lishingiz kerak. Bu kerakli qobiliyatlar, bu yetakchilik qobiliyatlari hisoblanadi. Lekin tashqi omillar albatta bu yerda katta rol o'ynaydi. Va bu tashqi omillarni yaxshilanishi uchun ayol bizneslarini o'sishi hamda rivojlanishi uchun albatta davlatdan juda katta yordam kerak bo'ladi. Amerikada, O'zbekistonda nodavlat notijorat tashkilotlar, xususan ularda ayollarning o'rni to'g'risida ilmiy ish olib borgan ekansiz, bugun O'zbekistonda ana shu yo'nalishdagi vaziyatni qanday baholaysiz? Nodavlat, notijorat tashkilotlari tashkil etish va yuritishda ayollarning o'rni qanday bugun? Ular asosan qanday muammolarga duch keladi? Va bu muammolarning yechimi nimada deb o'ylaysiz? Ayollar rahbarlik qilayotgan tashkilotlar jamiyat taraqqiyoti uchun qanchalik hissa qo'shmoqda? Savollariga ertalabgacha javob berish mumkin, lekin qisqacha qilib aytsak, nodavlat notijorat tashkilotlar fuqarolik jamiyatini negizi hisoblanadi va har bitta davlatda mavjud. Lekin har xil sharoitda albatta sog'lom demokratik davlatlarda fuqarolik jamiyatidagi nodavlat notijorat tashkilotlar juda ko'p hamda turli xil ijtimoiy iqtisodiy masalalarda davlat hamda bizneslar bilan hamkorlikda ish olib borishadi. Menimcha O'zbekistonda ham bunga ayollar rahbarligi asosida potensial juda katta salohiyati, chunki oldindan buni ko'rganmiz. Mana shu dissertatsiya natijalaridan kelib chiqqan holda ham aytish mumkin. Turli yoshdagi ayollar, farqi yo'q, qaysi sohadan kelib chiqishlarini o'zlarini jamiyatlarida aniqlagan, o'zlari uchun ahamiyatli bo'lgan ijtimoiy muammolarga innovatsion yo'l yondashib, o'zlari mustaqil yechim topib, mustaqil hamkorlar topib, ularni yechishga qaratilgan faoliyatlarini to'plama desak bo'ladi. O'sha 10 yil oldin intervyu suhbatlarda olib borilganda O'zbekistonda juda ko'p kattaroq yoshdagi ayol rahbarlar bilan yoshroq yoshdagi ayol rahbarlarni ham savol javoblari taqqoslanganida ularda ko'proq yetakchilik qobiliyatlari, yetakchilik uslublarini bir-biriga solishtirgan edim. Lekin shunisi aniqki, qayerda sharoit bo'lsa ayollar rahbarligi uchun, o'sish uchun albatta u yerda o'sadi. Demak, bizda O'zbekistonda nodavlat notijorat tashkilotlari sohasida ayollar uchun sharoit bor o'sish uchun, chunki u ularga vaqtlaridan o'zlari boshqa vaqtlarini boshqarishlari uchun, o'zlarini komandalarini tuzishlari uchun, o'z-o'zlarini boshqarishlari uchun juda yaxshi imkoniyatlar bor.
Endi buni o'sish uchun yanada imkoniyatlarini, salohiyatini oshirish uchun nodavlat O'zbekistonda nodavlat tashkilotlarimiz uchun hozirda ancha ixchamlashtirilgan tizimi, ya'ni uni nodavlat tashkilotlarda registratsiya qilish, ularda ishlarini tizimlashtirish bo'yicha, lekin menimcha yanada osonlashtirish uchun ularga ko'proq erkinlik berish hamda salohiyatlarini oshirish uchun aynan tashkiliy rivojlanishlarini oshirish uchun yetakchilik qobiliyatlarini oshirish uchun ko'proq hamkorlar bilan ishlash, nafaqat o'zaro bilateral, ya'ni davlat va hamda nodavlat biznes hamda korxonalar bilan ham birgalikda ish olib borishlarini amalga oshirishimiz kerak. Ko'pgina mamlakatlarda ayollarning fertillik xususiyati va ro'zg'or tashvishlari ularning mehnat munosabatlariga kirishiga xalaqit qiladi. BMT hisobotiga ko'ra, 2017 yilda dunyo bo'yicha ayollarning ishsizlik darajasi 6%, erkaklar o'rtasida esa 5%ni tashkil etgan. Bu raqamlar davlat misolida alohida olinganida turlicha ko'rsatishga ega. Ayniqsa Shimoliy Afrika va Yaqin Sharqdagi musulmon mamlakatlarda ayollar o'rtasida ishsizlik darajasi kuchli. Ayollar o'rtasidagi ishsizlik ko'pligiga sabab ayollarning fertillik xususiyatimi yoki eskicha an'anaviy diniy dunyoqarashmi? Fertillik va ishsizlik fertillik masalasi menimcha juda ham nozik masala hisoblanadi. Shaxsan o'zim ayol kishi nechta farzand ko'rishini o'zi hal qilish kerak degan fikrdaman. Bu uni inson huquqiga kiradi. Lekin to'g'ri aytdingiz, ishsizlik bilan fertillikda orasida bog'liqlik bor. O'zbekiston sharoitida menimcha bu ko'proq iqtisodga to'g'ri keladi. Agar oilada yetishmovchilik bo'lsa, oilasi nechta farzand bo'lishidan qat'iy nazar ayol kishi norasmiy bo'lsa ham ishga kirib chiqib ketadi. Juda ko'pchilik ayollar norasmiy bozorda ish olib borishadi, masalan, mardikorchi sifatida. Lekin bular albatta davlat statistikasiga kiritish qiyin, shuning uchun ham ko'rish qiyin. Haqiqatan statistikada masalan juda baland yuqori ishsizlik ko'rsatilgani bilan aslida mana shu norasmiy bozorda ham ishlayotgan ayollar juda ko'p. Bu iqtisodga ham, o'sha ayollarning huquqlariga ham, hayotlarini yaxshilashlariga ham salbiy ta'siri bor. Buning uchun albatta ta'limga yana qaytib boramiz. Ta'limni qayta isloh qilish va albatta talabga javob beradigan mutaxassislar yetishtirib chiqarishda nafaqat ayollar, erkaklarni ham tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Ko'pgina davlatlarda ayollar mehnat bozorida erkaklarga nisbatan passiv. Ba'zi davlatlarda bunga chek qo'yish, ayollarning iqtisodiy mustaqilligini ta'minlash uchun bola parvarishi ta'tili ko'p berilmaydi. 3-4 oydan so'ng yosh onalar yana ishga qaytishga majbur. Sizningcha bu ayollar faolligini oshirish yo'lidagi yaxshi yechimmi? Bu aksincha yosh bolali ayollarga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Albatta, o'z-o'zidan to'g'ridan-to'g'ri qisqa vaqt ichida ijobiy yechim bo'lmaydi, chunki boshqa omillar ham o'z o'rnida tatbiq etilgan bo'lishi kerak. Masalan, Yevropa davlatlarini olsak, Shvetsariya namunasida onalik ta'tili 3 oydan 6 oygacha, ba'zi xususiy korxonalarda 6 haftagacha ham bo'lishi mumkin. Lekin buni o'zi bilan kifoyalanmagan, chunki otalar uchun ham otalik ta'tillari berilgan. Undan tashqari, onalar masalan farzandlari bilan ko'proq vaqt o'tkazmoqchi bo'lsa, uydan turib ishlash sharoitlari yo'lga qo'yilgan. Yoki bo'lmasam, ish tartibiga o'zgartirishlar kiritiladi. Biz hozir faqatgina onalik ta'tili haqida gapiryapmiz, lekin boshqacha sharoitdagi ayollar ham bor. Masalan, uydan chiqa olmaydigan onalar bor yoki farzandlari nogironligi bor onalar bor. Ular uchun ham sharoitlar yaratib bersak, ularni biz juda katta potensialda yo'qotmaymiz. Hisobotlarga ko'ra, kam daromadli mamlakatlardan tobora ko'proq ayollar pul topish, oilasini boqish niyatida xorijga chiqib ketyapti. So'nggi 10 yillikda kam daromadli davlatlardan ayol mehnat migrantlari soni 49%dan 50%ga oshgan. Moliyaviy jihatdan baquvvat mamlakatlardan esa aksincha kamroq ayol xorijga ishga chiqqan. O'zbekistondan ham xorijga ishlashga chiqayotgan ayollar talaygina. Ular ko'pincha hech qanday rasmiy shartnomasiz ishlaydi, masalan, bola qaraydi, farroshlik qiladi. Bu esa huquqlari buzilgan holda o'zini himoya qila olmasligi,
ijtimoiy himoya va boshqa imtiyozlarga da'vo qila olmasligiga olib keladi. Qolaversa, ba'zida turli zo'ravonliklarga ham duchor bo'lishadi. Migrant ayollarning huquqlarini muhofaza qilishda O'zbekistonda qanday kamchiliklar ko'zga tashlanadi sizningcha? To'g'ri aytasiz, bugunga kelib mehnat muhojirlari migratsiya tizimida juda ko'p. Global miqyosda oladigan bo'lsa 240 milliondan oshiq odam bugungi kunda dunyo bo'yicha ish mehnati migranti hisoblanadi. O'zbekiston yuboruvchi davlatlar qatoriga kiradi, ya'ni bizdan tashqariga ish oqtarib ketayotgan oqim ko'proq. Avvaliga albatta boshida boshlanganda bu oqim O'zbekiston bunday sharoitga tayyor emas edi. Har bitta yuborayotgan davlatlar kabi tartibsiz boshlangan oqim natijasida juda ko'pchilik mana shu o'zlarini ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan migrantlarimiz juda ham ko'p edi boshda, lekin bunga javoban bugungi kunda Istiqbolli avlod degan nodavlat notijorat tashkiloti faoliyat olib boradi O'zbekistonda. Bu juda respublikada miqyosida bugungi kunga kelib aytib o'tishim kerak, rahbariyatida juda ko'p ayollar ish olib boradi va bugungi kunda ular davlat idoralari, nodavlat tashkilotlar, undan tashqari xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda turli yo'nalishlar bo'yicha aynan ijtimoiy mehnat migrantlari, iqtisodiy mehnat migrantlariga yordam berish, ularni ijtimoiy himoya qilish, reabilitatsiya qilish, qullikka sotilib ketganlarni qayta olib kelish, profilaktika ishlarini ham keng targ'ib qilib olib borishadi. O'zbek jamiyatidan chiqqan, necha yillardan beri g'arb jamiyatida yashayotgan ayol sifatida o'zbek jamiyatidagi ayollarga bo'lgan munosabatni qanday baholaysiz? O'zbek jamiyatida ayol bo'lish qiyinmi? Bu savolni menga hech kim bermagan edi. To'g'risi, savolga javob berish ham unaqa oson emas. Albatta, O'zbekistonda ayol bo'lish oson emas deb o'ylayman, chunki har qancha muhtarama ayol deb boshimizga olib yursak ham ikkilamchi standartlarimiz bor. Ya'ni biz ayollarni kuchli bo'lishini xohlaymiz, lekin bir vaqtni o'zida itoatkor bo'lishini xohlaymiz, o'qimishli bo'lishini xohlaymiz, lekin bir vaqtni o'zida kerak bo'lsa hamma yoqda tashlab uyda o'tirishini xohlaymiz. Shunga o'xshagan ikkilamchi standartlarni nazarda tutaman. Menimcha O'zbekistonda ayollar potensialini, salohiyatini yanada kengroq amalga oshirishlari uchun ayollar birinchi o'rinda ayollar bir-birlarini qo'llab-quvvatlashlari kerak deb o'ylayman. Ya'ni kattalar yoshlarni katta qaror qabul qiluvchi rollarda o'ynaydigan ayollar yosh ishga kirayotganlarni. Chunki bir-birimizdan juda ko'p narsa o'rganishimiz mumkin. Biz qachon o'zimizga ishonsak, o'zimiz boshqalarni keyin ishontira olamiz.